Akalar, beton quyish xizmati, beton quyish kerak bo'lsa, aytaverasizlar. Опалубка, instrumentlar bor o'zimizda. Xo'p, akalar, ko'p joylarda подушка miz kovlanib, chuqurligi 30, eniga 60 bo'ladi. Biz yer tepasiga qo'ydik подушка larni, mana sababi uchastka ko'chadan past, ko'tarilib ketadi nimasi, подушка bo'yi bo'lib. Xudo xohlasa, shunaqa xizmatlar kimga kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Telefon nomerlar 94 731 18 00. Asaka, Sharxon, Andijon, telefon qilaverasizlar, xizmatdamiz. Bitgan holatlarni ham qo'yib boramiz, xudo xohlasa. Instrumentlar bor o'zimizda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.